Asir kim nazmiy saroyni, titratadi zanjirband bir she'r, temur tig'i yetmagan joyni. Qalam bilan oldi Alisher, dunyo bo'ldi chamanim manim, O'zbekiston vatanim manim. Husni ortar yuzda zulfin, anbarafshon aylagach, shami ravshanroq bo'lur torin, parishon aylagach, yuzni gullardin bezabmu, bizni qurbon aylading, yo yuzingga tegdi qonlar, bizni qurbon aylagach. Tig'ila paykonlaring yetti ko'ngil bo'lg'och xarob, suv quyib tug' mektingul kishvarni vayron aylagach. Jonga quyg'och naqdi ishqin qildi ko'nglimni halok, o'ltirur mahramni sulton ganji pinhon naylagach. Ey Navoiy, ishq agar ko'nglingni majruh etmadi, bas nedur kim qon kelur og'zingdan afg'on aylagach.